Hamkorimizning yo'lovchi tashish xizmatidan foydalanishni sizga tavsiya etamiz. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent va chegaralarga kirib chiqish xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Xizmatlar sifatli va a'lo darajada. Moskvaning ishlarin kelib ko'rsang bilarsan. Ne iş bor ki aytganiday qilarsan. İş topolmay gohida xudoyimdan tilarsan. Ana shunday Moskvaning ishlari. Ko'chaga chiqolmaysan erkin o'zingcha. Qara sochni ko'rsa ushlab ketar sening ko'zingcha. Ko'nglingdagin qilolmaysan ming afsus. Ana shunday Moskvaning ishlari. Dollar uchun yugurasan, elasan, o'z elingning qadrini yaxshi bilasan. Oylik olsang, qahqaha urib kularsan. Ana shunday Moskvaning ishlari. Kuni bilan ish qilasan, tinmaysan. Charchagandan hatto tush ham ko'rmaysan. Tur demasa ertalab o'rindan ham turmaysan. Ana shunday Moskvaning ishlari. Qoq-qoqida 100 rubl, 200 rubldan kechasan, charchagandan aroq, pivo olib ichasan. O'zingning tashvishingni o'zing ichasan, ana shunday Moskvaning ishlari. Moskvaning achchig'ini totganlar, pul topolmay qofida svetnoy metal sotganlar, kidalkadan chiqa bilmay yotganlar, ana shunday Moskvaning ishlari. Havas ila Moskvaga kelib olarsiz. Qohida qiynalib, aldanib, essiz qolarsiz. Farhod akang yozgan she'rini ana shunda yesga olarsiz, ana shunday Moskvaning ishlari. Farhod ko'rganlarin o'z she'rida yozdi. O'zi ham mehnatdan 18 kilo ozdi. Qohida o'ynab kulib ko'nglini yozdi, ana shunday Moskvaning ishlari.